assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga va frontend bo'yicha yangi video darsligimga xush kelibsizlar bugungi video darsligimda biz sizlar bilan htmlda elementlar haqida gaplashib o'tamiz darsimizni bo'limlari bor element tushunchasi nested element headings, paragruz, links hedings paragrapslink haqida unda darsimizni boshladik birinchi o'rinda element tushunchasiga to'xtaladigan bo'lsak o'zi html element nima kelinglar nimani ochib olamiz biza loyihamizni ochib oldim ho'p element nima degan savolni o'rtaga tashladik mana bu ko'rib turgan narsangiz hozir ko'rsataman Masalan, uchun bu yerga biron nima yozaylik salom deb mana yozdim mana shu ko'rib turgan narsangiz ya'ni mana bu katta kichik belgilarining ichidagi teg nomi e salom общий mana bu ko'rib turgan mana shu blokni ichida turgan to'liq narsa bu narsa element deyiladi element nimalardan tashkil topgan deyishingiz mumkin element asosan e'tibor beringlar tag nomi savol tug'iladi tag nima tag mana shu katta kichik belgilarni ichidagi narsa ya'ni h 1 turibdi bu tag nomi deyiladi ya'ni tag name yoki bo'lmasa tag nomi undan keyin mana bu yerda ma'lumot endi yani, ma'lumotga biz salom deb yozdik undan keyin mana shu tagni yopilish tag nomi degan tegimizni yopilish mana shu общий şey narsa mana shu elementni bizda hosil qiladi endi elementni turlari nimada juda ham ko'p nima deydi shtmla judayam ko'p biz hammasi bilan bitta bitta tanishib chiqamiz demak element tushunchasi haqida e, ma'lumotga ega bo'ldik ya'ni element bo'ldi endi keyingisi nested element savol so, tug'iladi nested nima o'zi nested degani tarjima qiladigan bo'lsak ichma ich iç degani ya'ni bu yerda bizda nested elementlar tushunchasi degan narsa bo'ladi Xo'p, nested element nima deysiz mumkin nested element bu ichmay joylashgan elementlar yoki bo'lmasa ichmay joylashgan umuman ichmay joylashgan elementlar misol uchun mana bu ham h 1 ham nested elementga misol bo'lishi mumkin ho'p kelinglar shuni hammasini o'chirib tashlaymanda hamma narsani boshidan yozaman adashmasam type typedi yani doc type html mana yozildi lekin bu uh, nested elementga kirmaydi kelinglar endi ehtmln yozaman chunki hamma narsani asos asosiy asosan boshidan html edi ya'ni html endi e'tibor beringlar html htmlni ichiga biz hozir bitta e, teg yozamiz Masalan, uchun hed degan tegmiz mana endi mana shu joyda nested boshlandi ya'ni shtmlni ichida hid hid tagini ichida masalan uchun yana title degan teg title tegini ichida qanaqadir ma'lumot masalan uchun aytaylik e, bu mening sahifam degan ma'lumot bo'lsin e, mana shu ko'rinishi şey, ya'ni Element ichida element joylanishi bu nested elementlar deyiladi yani. hop hidni ko'rdik endi body. Body ichiga ham misol uchun biz ma'lumot yozamiz honi ichida yana yozyapman misol uchun salom deb yozdim salom deb yozadigan bo'lsam mana bu ko'rib turganingizham e, nested element bo'ladi yae elementlar ya'ni ichimi joylashgan elementlar ho'p qisqa qilib aytadigan bo'lsam html tushunchasi yoki umuman veb sahifalarni hammasi nested elementlardan tashkil topgan nested elementlar haqida tushunchaga ega bo'ldik endi ho'p bu ham tugadi hedin va paragraflarga o'tmay turamiz ya'ni shoshmay turamiz chunki bu yerda bir nechta muhim ko'radigan narsalarimiz bor kelinglar buni brauzerda ochib olaman brauzerda ochdim buni yonma yon ochib olaman sizlarga ham tushunarli bo'lishi uchun kelinglar mana bu sayt barni yopib qo'yamiz bizga kerak emas hozircha и buni sal kichraytiramiz mana bizda ko'rib turibsizlar mana ma'lumotni kattalashtirib oldim salom degan yozuv turibdi bizda agar men hozir salomni o'zgartirsam bu yer ham o'zgaradi buni bilasizlar endi htmld men o'tgangi darsimda de aytganman teglar ochiladi va yopiladi degan mana qaranglar teglar ochildi va mana bu yerda teglar yopilyapti ya'ni har bir element ochiladi и har bir teg va ochiladi va yopiladi degan savol tug'iladi agar teglarni unutib qoldirsak nima bo'ladi degan teglarni unutib qoldiradigan bo'lsak ba'zi teglar misol e, uchun unutib qoldiradigan bo'lsak bizda xatolik bo'lmaydi ya'ni teglar o'zini o'rnida ishlayveradi misol uchun aytaylik mana bu tegni ochdiku lekin mana bu narsani yopmadik yani h one tegini ochdik lekin yopmadik man shu ma'lumotni saqladimmi qaytadan ishga tushiraman qaytadan brauzerga refresh beradigan bo'lsam bizda ma'lumot o'zgarmadi ya'ni qanday bo'lsa shundaycha turibdi ya'ni bu bizni tegimizni to'g'ri ishlay turganligidan dalolat lekin agar biz e, mana shu narsani keyinchalik ko veb sahifalarda qiladigan bo'lsak oç, ya'ni tegni ochishga ochib lekin yopmaydigan bo'lsak bu keyinchalik lekin xatoliklarga sababchi bo'lishi mumkin ya'ni hamma narsa bir tekisda ishlayveradi bizda yana bir nechta tushunchalar bor mana bu p bilan esinglarda bo'lsa biz paragrafni ichiga ya'ni p tagini ichiga biz asosan paragraf yozar edik shu ikkalasi bitta narsa farqi yo'q katta bilan yozasizlarmi kichkina bilan farqi yo'q lekin ko'pincha kichkina bilan yozish tavsiya qilinadi shuning uchun kichkina bilan yozgan ma'qul lekin ikkalasi yani ham bir xil ishlaydi misol uchun bu yerga tekst yoziladi dedim mana shu ma'lumotim bilan bu ikkalasi bir xil ishlaydi farqi yo'q mana ikkalasi ham bir xil e i mana sizlarga aytgan xatoyim biz nima qildik h onei ichida de mana tekstni yozdik h oneni yopmagan edik qolgan teglarimiz ham katta bo'lib ketdi shuning uchun buni yopishni maslahat beriladi e buni yopib qo'yamiz yopdim e qaytadan refresh bersam mana ko'ryapsizlar bu yerga tekst yozildi tekst endi kichkina harflarda chiqdi op shuning uchun doim yopib yurish esdan chiqmasin ya'ni doim yopib yuringlar hozirgi mana bu sublaym tekstga o'xshagan tahlirlovchilar o'zi tek yopildimi yo'qmi shunisizga yopilmagan bo'lsa o'zi xatoliklarini yoki bo'lmasa kamchiliklarini o'zi ko'rsatib turadi ho'p и mana shu narsalar bilishingiz muhim bo'lgan narsalar edi undan keyingisi bu hidings ekan savol tug'iladi hidinglar nima degan hidinglar bu mana bu sarloqa matnlari ya'ni H1'de honi ichidagi barcha tekstlar endi kelinglar mana bu text bu yerga tekst yoziladimi bu yerdi salom o'rniga o'zgartiradi bularni o'chirib turing ya'ni bizga hozircha bular kerak emas qaytadan ishga tushiraman bu yerga tekst yoziladi endi heading elementlari ya'ni heading taglariga h 1 ni to h 6 gacha bo'lgan elementlar kiradi Heading elementlariga endi heading elementlarni hozir birma bir ko'raylik Hammasi. Hmm. ketma like, yeah, ketligini to'g'irlab hmm. like. olaman ketma ketligi xuddi shunday tartibda bo'ladi endi kelinglar buni o'zgartiramiz mana bu h ikkidi buni ham h ikkiga o'zgartiramiz bu h 3 uch bu ham h 3 uch bu h 4 bu bu ham h 4 bu h besh bu ham h 5 o'zi aslida h 6 oltigacha bo'ladi hammasi endi saxranit qildimda bu yerda bitta sahifaga refresh beraman ko'rishlaring mumkin bizda hamma tekstlarning razmeri bir biridan kamayib boryapti chunki xulosa uh, qilib aytadigan bo'lsak h 1 eng kattasi uh, h 2 h 1 dan sal kichkinaroq ya'ni h 1 dan sal kichkinaroq h 2 dan ko'ra h uchroq kichkinarog'i ну no, mana shunaqa kamayish tartibida ko'rishlaring mumkin bizda uh, tekstlarimizni razmeri kichrayib boraveradi mana shu heading elementlari heading elementlari asosan shu sarlavhalar yozishda yoki uh, bironta bir o'sha mavzularni yozishda ishlatiladi e heding elementlar endi o'sha aytganimdek heding elementlarini muhim qismi bu o'sha searchingda ishlatiladi ya'ni biz bironta bir googlega ma'lumot yozadigan bo'lsak google birinchi o'rinda mana bu heding elementlarga qarab ma'lumotni nima qilib beradi nima deydi topib beradi birinchi bo'lib buni oqtaradi agar bunda bo'lmasa keyin h ikkini keyin h uchni to va hokazo h oltigacha davom etadi men sizlarga lekin hozir h beshgacha ko'rsatdim h oltini o'zlaring yozib nima bo'lishlarini bir ko'ringlar ho'p mana shu heding elementlari ya'ni heding elementlari xuddi shunday tartibda yoziladi endi sizlar bilan heding elementlarini ko'rdik keyingisi kelinglar paragraflar haqida gaplashadigan bo'lsak paragraflar nima Xo'p, men mana bu mm, paragrafga bitta nima ochamiz nima deydi bitta işte html fayl ochamiz kelakda bunga sоxranit qilamiz bunga para paragrafsinib yozamiz и e, oxirda formati ham esdan chiqmasin işte nuqta shtml ya'ni bunga paragraflar yozamiz. Xo'p, doim biz yozmoqchi bo'lgan elementlar body tegini ichiga yozilishi kerak endi kelinglar bu yerga bironta bir paragraf yozamiz paragrafni man aytganman p tegini ichida yoziladi p tagini ichiga bironta bir ma'lumot yozaylik bu tekst bu yerga tekst yoziladi degan ma'lumotni mana bu yerga qaytadan ko'chirdim lekin buni refresh bersam menga ishlamaydi bu o'zgarmaydi nega chunki men yangi html ochdim paragraf degan lekin bizni brauzerimizni ko'radigan bo'lsak bu dars bir degan e, dars bir htmlni ko'rsatib turibdi endi biz shuni o'chirib tashlab paragrafsni shu yerga yozishimiz mumkin yoki bo'lmasa bizni keyingi qiladigan ishimiz mana bu yerda open in browse qilib e, biz yangi paragraf hmni brauzerda ochib olishimiz mumkin hop mana men sal kattalashtirib oldim sizlarga aniqroq ko'rinish uchun bu yerga mana tekst yoziladi dedik ho'p endi paragraf teglari doim e yangi margin tashlab yoradi Margin nima deyishlarin mumkin bu uh, biroz joy degani yoki bo'lmasa yangi qator degan narsani bildiradi ya'ni misol uchun bironta bir ma'lumot yozadigan bo'lsak mana bu bu yerga tekst yoziladi deb yozdim yani endi men mana bu yerga yana bironta bir ma'lumot yozsam u ham yangi qatordan boshlanadi mana davomidan mana bu yerdan ketgani yo'q yangi qatordan yoziladi va o'zini margin va pedinlari bor bu tushunchalarga ham keyinchalik kelib o'tamiz endi paragraf teglari e, paragraf teglariga biz aytaylik ma'lumot yozyapmiz mana bu yerga tekst yoziladi bu yerga tekst yoziladi degan endi de kelinglar biz mana shu tekstga mana bu bu yerga tekst yoziladi degan tekstni biroz o'zgartirib ko'ramiz ya'ni boshqacharoq tekst yozamiz mana bunday ko'rinishdagi tekstni mana bu yerda e'tibor bersalaring bo'sh joylar bor ya'ni qatorlar singan ya. yani, mana bu yerda qator singan mana bu yerda ham qator singan bu yerda ham и bu yerda ham va bu yerda ham endi shuni сохраnit qilib natijani ko'ramiz nima chiqadi ekan e'tibor beringlar bizni ma'lumotimiz ikkita qatorga sig'di savol tug'iladi nega degan chunki menda hozir brauzer oynasi kichkina turibdi shuning uchun brauzer автоматически ki, biz kiritgan ma'lumotni kichraytirib chiqarib ya'ni bitta qatorini sindirib pastga chiqarib beryapti endi yanayam bu yerda e'tiborli narsasi bu yerda e'tibor beringlar bo'sh joylar bor ikkalasini orasida ya'ni paragraf so'z bilan konteyns degan so'zni orasida bo'sh joylar bor lekin paragraf yani pi tegini ichidai bunday bo'sh joylarni автоматиhesски o'sha p t yoki bo'lmasa p tg emas o'sha brauzer buni remove tashlaydi ya'ni olib tashlaydi bunday bo'sh joylarni shuning uchun biz qanday ma'lumot kiritishimizdan qat'iy nazar paragraf bizga e, o'sha ma'lumotni bo'sh joylarini olib olib tashlab mana bunday agar bitta qatorga sig'sa mana o'zi bu ma'lumot bitta qatorga sig'adi bitta qatorga sig'sa bitta qatorga ikkita qatorga sig'sa ikkita qatorga nechta qatorga sig'sa o'shancha qatorga bo'lib bizga ekranimizga chiqarib beradi buni farqi yo'q qanday kiritishimizni endi ho'p endi sizlar bilan ko'radigan narsamiz buni ko'rdik kelinglar biroz o'zgartirish kiritamiz hop mana bu yerga h onda o'zbeks o'zbekiston haqida deyman ma'lumot yozdim bu yerga hozir o'zbekiston haqida ma'lumot olamiz o'zbekiston haqida ma'lumot dedim o'zbekiston haqida mana bu yerdan ko'chirib olaman bironta bir ma'lumot mana mana shuni ko'chirib olaylik man hammasini pi tegini ichiga qo'yaman chunki bizda ma'lumotlar aytdim tekstlar umumiy pi tegini ichiga yoziladi dedim endi kelinglar bu yerga qaytib biz bitta refresh beramiz refresh beradigan bo'lsak mana bizda o'zbekiston haqida deb ma'lumotni chiqarib berdim biroz men kichaytirdim lekin e'tibor beringlar mana bu yerda bo'sh joylar bor qanchadir lekin pi tegini ichiga yozganim uchun hamma bo'sh joylarni автоматически remove qilib tashladim ya'ni mana ma yani, yani er yani, bu brauzerimiz bizi remov tashlaydi endi er mana shu bo'sh joylarni biz birlintirish uchun ya'ni bo'sh satrlar tashlash uchun biz br tagidan foydalanamiz ya'ni mana bu yerga br yozdim mana tegini endi men bitta brauzerni yangilaydigan bo'lsam lekin menda hech qanday ma'lumotni o'zgarmadi, ya'ni qanday bo'lsa shundaygicha chiqarib nega chunki bizda ma'lumot judayam ko'p endi buni yaxshiroq bilish uchun bu BR tagidan yana bir nechta yozishimiz kerak bo'ladi mana endi ko'rishlaring mumkin bizga bo'sh joy tashlab berdi bu bitta bo'sh joy bilinmadi chunki o'zi menimcha bitta pastga tashlab berganda u to'liq ma'lumotni olib qo'ygan shuning uchun men ikkita br qiladigan bo'lsak ikkita joy tashlab mana bu yerda bo'sh joyni ko'rsatib berdim demak bizda birinchi abzas mana shu yerda ajralgan kelinglar buni ko'chiramizda ikkinchi abzasga ham qo'yamiz bitta br er bilan qo'yib ko'ramiz ma'lumot ajraladimi yo'q bizda hech qanday ma'lumot ajralmadi endi yani br er orqali yana bitta qo'yib ko'ramiz bizda ma'lumot ajraldi mana birinchi ma'lumot ajraldi и ikkinchi ikkinchisi ham ajraldi demak ikkitadan yozib ko'ramiz birinchi bitta yozdim mana yani bitta yozgandim bu yerda bittada bilindi ajralgani mana mana bu yerda BR <laughs> qo'ygan edim ajralgani mana ko'rishlaring <laughs> mumkin mana bu joyda bittada bilindi lekin yana bitta bo'sh joy qo'yaman uni birovlar <laughs> yangi qatordan <laughs> boshlab ketishi uchun и mana bu yerda mana geolog tuzilish foydali qazilmalari mana mana bu yerda ko'rishingiz mumkin bitta qo'ygan edim bizga faqatgina boshni yangi qatorga tushirib berdi bo'sh joyni tashlab ikkita qo'ygan edim bitta to'liq bo'sh joy ajratib berdi demak mana iqlimida ham bo'sh joyni bizda ajratib berdi faqatgina o'zi mana bu yerda abzats tugaganligi uchun bizga unchalik bilingani yo'q shuning uchun yana bitta br qo'shib uni to'liq ajratamiz va oxirgisini ham xuddi shunday tartibda to'liq ajratamiz mana ko'rishlaring mumkin biz ma'lumotlarni to'liq ajratib oldik endi hammasini ya'ni br tagi orqali ho'p endi keyingi qiladigan ishimiz hr degan teg bor bu gorizontal holatda bizga bitta chiziq tushirib beradi ma'lumotni saqlaman shuning uchun ko'rinmadi op bularni ko'dlaring op kelinglar endi mana ok, bu br degan misol uchun hammasiga bo'lish uchun ani ajratish uchun brtagii qo'yib chiqyapmiz yangi qatorga bitta so, tag bilan tanishamiz hozir u pr degan teg u ma'lumotni qanday kiritsa bizga xuddi shunday tartibda chiqarib beradi ya'ni mana bu br degan taglarni bizga keragi yo'q bo'lib qoladi kelinglar pr degan tagni kiritib ko'ramiz hop mana bu shunchaki b p tagini birovga o'zgartirib qo'ydim p mana buni ham o'zgartirdim endi barcha kiritgan ma'lumotlarimni ya'ni mana bu br degan taglarimni bu yerdan olib tashlayman chunki bizga endi kerak emas mana olib tashladim va endi xuddi shunday holatda natijani ko'ramiz natijani ko'radigan bo'lsak mana bizga ma'lumot qanday kiritgan bo'lsak bizga ma'lumotni qani kiritgan bo'lsak xuddi shunday tartibda chiqarib berdi lekin e'tibor beringlar bizda ma'lumot to'liq uchun barcha xatolarni oli chunki biz shunday tartibda ko'chirib olgan edik endi buni to'g'rilash uchun keyinchalik biz sizlar bilan wi va hay degan narsalar bor shular bilan tanishamiz shunda biz mana bu ma'lumotlarni ancha to'g'rilab olamiz Xo'p. paragraf tenglari asosan shulare endi sizlar paragraf teglari bilan tanishdik hop keyingi teglarimiz bu linklar bo'ladi linklar savol tug'iladi linklar nima degan kelinglar bironta bir html fayl ochib olamiz yangi va buni saqlaymiz bu yerga links deb yozaman .html mana yangi nima ochib oldim fayl ochib oldim links nuqta shtml degan bu yerga bizni htmlimizni strukturasini asosiy qismini yozib olamiz endi links nima linkni o'zi shunchaki bog'lash degan bog'lash deb tarjima qilsak ham bo'laveradi misol uchun bironta bir ma'lumot beramiz aynan o'sha narsani bosganda u bizni boshqa ma'lumot bilan bog'lab beradi Xo'p, linklardan foydalanish uchun biz Done, I I so Attribute a tegidan foydalanamiz a tegini o'zini atributi bor atributlar haqida ham keyinchalik to'xtalib o'tamiz bizga hozircha shuni tushunib turing ya'ni xref degan narsani mana shu xref degan atributi bor mana bu yerga biz uni qayerga yo'naltirishni yoki bo'lmasa mana shu linkni qayerga borishini yoki bosganda qayerga o'tib ketishini mana shu xrefni ichiga yozishimiz kerak bo'ladi ho'p misol uchun kelinglar biz e, youtube yoki googleni ko'raylik kelinglar yapii Google o'tsin googlega o'tish dedim va mana bu yerga e, googleni manzilini yozib qo'yamiz buning uchun men google nuqta com deb sayt manzilini ko'chirib olaman mana endi mana shu links degan faylni brauzerda ochib oai mana e, bizda e'tibor bersanglarng e, googlega o'tish turibdi men hozir shuni ustini bosadigan bo'lsam e, mana meni googlga o'tkazibordi agar hozir internet sizlarda ishlamasa sizlarda boshqacha ma'lumot chiqishi mumkin menda internet ishlab turibdi shuning uchun googlega o'tkazo mana ko'rib turishlaring mumkin googlega o'tib ketdik ya'ni qisqa qilib aytadigan bo'lsak mana bu a atgi biz shunchaki boshqa sahifaga o'tib berishga yoki bo'lmasa boshqa ma'lumotni olib berishga yordam beradi orqaga qaytdim endi atributini ko'rdik bu yerga aniq tartibda url yoziladi ekan yani, yurl yozadigan bo'lsak bizga o'sha urelga mana bu atg bizna ochib beradi endi yani, bu yerda atributlarga qo'shimcha yana atributlar bor misol uchun sizlar bilan hozir bittasini ko'ramiz bu blank degan atributi mana uh -huh. blank degan atributi hop blank degan atributni de vazifasi ya'ni aniq tog'at target degan atribut target degan atributni ichiga biz blank yozamiz buni vazifasi mana bu googlega o'tishni bosadigan bo'lsak yangi bitta oynaga ya'ni bitta yangi mana bu oynaga ochib beradi ya'ni mana bu plyus turib mana shu plyusni o'zi автоматичeskи bosib yangi tab bilan ochib beradi endi bizda ishlamadi chunki men bir marta refresh refreshm shuning uchun yani endi googlega o'tishni bossam mana ko'rib turganingizdek bizni ma'lumotimiz bu yerda turibdi lekin bu yerda bizda yangi googleni ochib berdi faqatgina yangi tab holatida endi kelinglar biz, yani ıı, yani de. Yani de, keleler, biz ıı, bu faqatgina global uchun ishlamaydi bu huas degan narsa biz o'zimizni mana shu yerda turgan ya'ni mana bu dars bir yoki bo'lmasa paragraf degan htm fayllarimizni ulab qo'ysak ham bo'laveradi ya'ni local holatda ham ishlayveradi hop mana bu target blankdi o'chirib tashlayman bizga hozir faqatgina shu qismi kerak endi kelinglar mana bu Google googlega o'tishni uh, o'rniga o'zbek o'zbekiston haqida ma'lumot deb yozdim uh, ma'lumotni saqladim refresh beradigan bo'lsam o'zbekiston haqida ma'lumot turibdi ustiga bosadigan bo'lsam hali ham lekin googlega o'tib ketyapti lekin buni to'g'irlash uchun biz mana bu refni o'rniga paragrafs degan mana bu html faylimizni berib beriuborsimiz kerak nega chunki biz o'zbekiston haqida paragrafs degan html ma'lumotimizni ichida yozgan edik paragrafs nuqta shtml mana yozdim endi bir marta sahifani yangilayman yani refresh berib o'zbekiston haqida ustiga bossam mana endi bizga o'zbekiston haqidagi barcha ma'lumotlarni chiqarib berdi ya'ni bu o'zimizni o'sha paragraf html faylimizni ichidagi ma'lumotlarni ochib berdi linklar bilan ham tanishdik endi linklar shu emas ya'ni bular haqida yana ko'proq gaplashamiz lekin asosiysi shular edi endi kelinglar op endi keldik, sizlar bilan image tagi haqida gaplashamiz o' p buning uchun bitta fayl ochib olaman fayl ochish uchun ha deb mana bu yerga kelib new file qilish shart emas control bossalaring, bosao'zi bizga antitle bitta fayl ochadi buni lekin images ko'rinishida bit saqlab qo'yamiz html ma'lumotni saqladim shtmli asosiy qismini yozib oldim Image tagidan foydalanish uchun biz o'zi tag bor image degan mana shu tagdan foydalanishimiz kerak bu yerga image deb yozadigan bo'lsak mana chiqarib beradi source qismiga imaigimizni qayerda e, joylashganini yozamiz old qismiga esa shu image nima haqidaligini yozamiz endi yani kelinglar bironta bir ma'lumot ya'ni imeige qo'yib ko'ramiz hop e, imagelarni olish uchun unsplash degan sayt bor bepul xohlagan rasmingizni olishingiz mumkin и e, men misol uchun bironta bir rasm olay shu uchun macbook mana yani macbookda bironta rasmini olamiz kelinglar mana shu rasmni olamiz hop mana copy image adres qilib men shuni adresini ko'chirib oldim mana bu sorseni ichiga qo'ydim va ma'lumotni saqqildim endi imagni brauzer orqali ochaylik brauzer orqali ochadigan bo'lsak mana ko'rib turganingizdek bizga shu uh, macbooimizni rasmini chiqarib berdi endi savol tug'iladi Alt ni ichiga nima yozamiz aut uh, atributini ichiga biz shu macbookimiz haqida ma'lumot berib qo'yishimiz kerak ya'ni shu rasm haqida aniqrog'i misol uchun macbook deb yozib qo'ydim mobodo Ma mana bu yerga hech qanaqa ma'lumot berilmay berilmagan holatda yoki mana bu yerdagi ma'lumot ya'ni sorsni ichidagi ma'lumot bizga ko'rinmay qolgan holatda bizda mana bunday qilib macbook deb chiqib qoladi ya'ni tushunmagan odam ham bu yerda macbookni rasmi borligini biladi ya'ni o'zi bu yerga kengroq ma'lumot berib qo'yilishi kerak endi men macbook deb qo'ydim agar rasmni ochmay qolsa значит bu yerda macbookni rasmi bor ekan deb ko'rgan odam tushunadi imagedagi shu unaqa murakkab emas bu yerga faqatgina misol uchun men hozir globaldagi ma'lumotni kiritdim endi kelinglar shuni yuklab olib yoki bo'lmasa bironta o'zimizni kompyuterimizdagi bor ma'lumotni qo'yib ko'ramiz buning uchun talotga kirib mana shu rasmda foydalanamiz xo'sh buning uchun men копировvatь qilib olaman shu rasmni yoki копировать qilish uchun mana копировvat qilib oldim и mana shu joyga paste qamanleki negadir tushmadi mayli buni faylni ochib olib ya'ni papkani ochib olib и shu yerga tashlashimiz kerak bo'lar ekan mana bu yerga tashladim op oynani yopdim endi mana bu yerga mana imagemiz chiqdi mana ko'rishlaring mumkin bu yerda chiqib qoldi haligiday yo'q edi endi shuni brauzerimizdi ochib ko'rsatamiz ho'p buning uchun imagega qaytib mana rasm turibdi sourceni ichidagi ma'lumotni to'liqligicha o'chirib tashlaymiz va bu yerga images bir nuqta png deb yozamiz oxiridogini ham formatini ham bu yerda yozib qo'yishimiz kerak qayta refresh beradigan bo'lsak mana bizda tishni rasmi chiqdi ho'p image haqida qisqacha image elementi yoki umuman image tagi haqida qisqacha shu edi O, bu basic qismi o'zi juda so, yam ma'lumotlar ko'p no, u lekin e, bizdi hozircha e, bilishimiz bo, kerak bo'ladigan narsalari faqat shular xolos e, yana bir narsa bor esimdan chiqib qolibdi bu wi va hat ya'ni imeyjimizni qancha razmer olishi orqaga qaytayli e, e'tibor bersalari yani, bizda mana bu rasm razmeri juda judayam katta va bizni oynamizga sig'mayapti to'g'rimi biz shunga wi va hate beradigan bo'lsak ya'ni bo'y va nini beradigan bo'lsak bizga mana bizgaa men qanchadir qiymat beraman 500 degan rasmimiz o'sha razmerdan chiqib ketmaydi 500 juda ham katta kelig to'rt yuz beramiz va height ga ham 400 yuz beraylik ya'ni kvadrat hosil bo'ladi rasmni qaytadan umuman biz web sahifani qaytadan refresh qiladigan bo'lsak mana ko'rib turganingizdek bizni rasmimiz kvadrat holatda o'zimizga ko'rinadigan holatda chiqdi yani va bu ham muhimlaridan biri edi endi u no, buguncha sizlarga o'tmoqchi bo'lganim uchlardan iborat edi ya'ni imejlar haqida ham işte. gaplashdik hop keyingi darsimizda atributlar haqida yana ham ko'proq gaplashamiz atribut nimaligini bir marta ko'rdilaring bu o'sha şey, lin ichida yozilgan mana bu xf yoki umuman mana bu atribut ko'rinishi edi no, bular haqida ko'proq ma'lumotni keyingi darslarimizda ko'ramiz hozircha sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lganim uchlaran iborat edi keyingi videodarslarda de ko'rishguncha xayr